Doim narsam yo'q deb nolirdingiz. Ha, yo'qdan bor qilib shuncha narsa pishiribdi. Baraka topsin, opa. Qorasi o'ssin, qoraginasi o'ssin. Qara, shuncha narsani pishirganni. Voy, to'yib ketdim. Oyijon, manti tayyor, olib kelaveraymi? Ikki qasqon manti ham pishirdim. Eshityapsanmi? Olib kel. Ha, shuncha narsa borligini bilganimda-chi, opa, sizga bir tog'ora qovun manti olib kelmagan bo'lardim. Ha, yaxshi ko'rasiz, opa, issiqqina bitta bitta oling. Ha. Mashina bo'ldim. Ah, Xo'p. Mana bunaqa qara. Bo'ldi qiling, opa. Bo'kib qolasiz, opajon. Voy, bo'ldi, bo'ldi qiling, qo'yib qo'ying shuni, opa, bo'kib qolasiz. Vol bo'ladi, ya. Voy, mazasi qochib qoladi, opa. Tavba qildim, vol bo'ladi dedim-ku. Voy, uvol bo'lmaydi, qo'shnilarga tarqatib yuboramiz. Voy, nima qo'shnilarga berar ekansan? Bera olmagan gapni qara. Voy, opa, ziqnalik qilmang, buni hammasini bir kunda yeb tugatolmaysiz. Yo'q, Hali tugataman. ikki qasqon manti bor, opa. Ya, yeyman hammasini. Voy. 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 Hay, hay, opa. Hay, opa. Voy. Hay, malomat. Opa.